18 aprel. Әтигәнлек тамақтан кейін hech qanday o'zgarish bo'lmag'achqa, men xalat va kitoblarimni ko'tarib doktorxonaga qarab mangdim. Palampaydan tushib ketyotsam, kaynimdan Kamil kelib bir parcha xatni menga berib, "Diqqat qiling" deb yugurib tushib ketdi. Men xatni ching tutib, sirtdagi hojatxonaga kirib xatni o'qidim. Xatda: "Söyüngül, biz sizni bundaq yo'lda yurar deb o'ylamagan ekanmiz. Biz bu ishni anglagandan keyin sizga bo'lgan hurmatimiz texmi oshdi. Sizning oliy ruhingiz bizning qalbimizda cho'ng hurmat bilan mangu yashaydi. Hammamiz sizni mangu unutmaymiz" deb yozilgan ekan. Shuncha chiroyli so'zlar bilan menga hissdoshlik qilib yozilgan bu xatni ko'z yoshlarim bilan o'qib chiqdim. Bu xat menga cho'ng ruhiy ozuq va kuch-quvvat bo'ldi va ular menga orqa terak bo'lgandek bilindi. Xatni yana boshqalarning qo'liga tushib qilib, ularga ish tepib bermay deb yirtib tashladim. Doktorxonaga berib turishimga Ahmad aka keldi. Ahmad aka hech ish bo'lmagandek xotirjam ko'rinadi. Ishxonaga kirib kitoblarni qo'ydi, xalatini kiyib, ustal ustiga bir og'riqning tarixini echib, bir narsalarni yozmoqchi bo'lib edi. Meni ko'rib qoldi-da. "Oqshom sizni chaqirtib chiqib, nimalarni dedi?" deb so'radi. Men hayron bo'lib so'rdim. "Siz texi bu ishlardan xabarsizmi? Abla sizga aytmadimi?" "Yo'q, men hech qanday gap anglamadim." Oqshom abla majlis ichib tashkilotning pash bo'lib qolganligi to'g'risida muzokaralashib, endi tashkilotni yoshirib qilish imkoniyati qilmaganlikdan tashkilot bo'yicha aytayli degan qarorga keldi. Deb Turnisaning degan so'zi va so'roqda bo'lgan gap so'zlarni deb berdim. Sözüm tügandan keyin Ahmad aka ichiga tortib, "Tugishibdiq" deb o'rindiqqa o'zini tashlab o'ltirib ketdi. Endi qanday bo'lgani? G'opur pash qilgan bo'lishi mumkin. Turnisa ikkisi pash qildi degan xulosa keldi. Atdiganlik tekshirish oldida doktor sestralarning kechilik dejurnisidan doklad boshlandi. Ahmad akaning holi nachar ko'rindi. Chiroylari sarg'ayib, o'ruqlab ketgandek butun badani titrab ketdi. 15 minutlik kashlik dejurnalik dokladda 3 qitim hojatxonaga berib keldi. Ahmad akaga bu ish qattiq ta'sir qilsa kerak. Chiroylari va ruhiy holatida birdamning ichida o'zgarish bo'lib ketdi. Demisimi hayotining yo'nalishi ig'ir kulfatni ko'rsatib turadi. Hammamiz mushu qorong'ulikqa ketib boramiz. Doklad xuloslarini qo'limdagi daftarga yozib o'tdim. Bir xansu doktor kelib, "Seni birsi chaqiryotdi" dedi. Sirtqa chiqsam Zubayda chaqirtibdi. U meni ko'rib, "Seni Umarjon yotoqda saqlab turadi" dedi. Endi qanday qilaman? Tayliq shu materiallarni topshir deb kelgandi. Qanday bo'lmasin u materiallarni topshirmayman. Bir amal topsam bo'ladi degan xiyol bilan kelsam, yotoqning oldida Umarjon saqlab turibdi. "Materiallarni menga o'tkazib bering" deb yotoqqa qarab mangdi. "Materiallar bu yerda emas, shahardagi uyda" dedim. "Shaharda qanday uyingiz bor?" deb so'radi Umarjon menga burilib qarab. "Cho'ng dadamning uyida, mening kiyim sanduqimning ichida" dedim. "Undaq bo'lsa yuring, birga berib ilib kelaylik." Alloh, bu qiyin ish bo'ldi. Endi buni qanday joylash kerak? Menimda har turli o'ylar o'tishga boshladi. Biz avtobus bekatiga yetib keldik. "Uyinglar qayerda?" Xiyolimni Umarjonning so'zi buzdi. Bizning uy Shinxo kitobxonasidan yuqoriroq Rus klubiga yaqin joyda. Oldimizdan Guantingning jip mashinasi g'ung'ildab o'tib maktabga kirib ketdi va ko'p o'tmasdan aylanib chiqib keldi. "Mana bizning mashina, shuning bilan boraylik." Umarjon mashinani to'sdi. Ichimda "Xudoyim to'xtamasa bo'pti ekan" deb tilab turatdim. Degandek mashina to'xtamay o'tib ketdi. Mashina ketgandan keyin Umarjon xijolat bo'lgandek kulib, "Yangi shofir ekan, meni to'nimadi. Avtobus bilan boraylik" dedi. Ko'nglimda har turli xiyollar, o'ylar bilan materiallarni qanday qilsam bermasman degan narsani o'ylaydim. Keyin xiyolimga mundaq bir o'y fikr keldi. Bizning uyda yo'g'on bir eg'iz ombar uyimiz bor bo'lib, materiallarim ana shu uyda edi. U uyning o'tirsida yozda muz silib yemeklik saqlaydigan kengligi 1,5 metr keladigan 3 metr cho'nqurlikda yasalgan bir o'ri bor edi. Agar Umarjon material
Бар yerni aqtırmoqchi bo'lsa, shu o'rniga ishtirib tushirib, materiallarni kuydirib yetay. Ondan beshimga kelganini ko'rarman degan xulosaga keldim-da, ko'nglim xotirjam bo'ldi. Shu xiyollar bilan bizmi Shinxua kitobxonasiga yetib keldik. Avtobusdan tushibla Umarjon mendan so'rdi. "Uyingiz qaysi?" Ana shu. Men mushu yerda turib turay. Siz berib elib keling. Men hayron bo'ldim. Bu bir yaxshi gap bo'ldi-ku. Aldavatamdı yoki rastdan davatam degandu. Nima bo'lsa-mo, kichik o'yilga kirib olsam, ishni ichidan taqilib ko'ydirib bo'lguncha oshmaydim degan o'yga kelib, uyga qarab chaqsam menib ketdim. O'yilga keldim. Cho'ng darvozadan kiribla yugurib berib kichik o'yilning eshik oldiga kelsam, eshikda yo'g'on qilib turibdim. Deb xo'shal bo'lib, kaynimga shundoq burilishimga Umarjon kaynimdan hejib qarab turmamdu. Cho'chiganimdan ixtiyorsiz kulvatdim. Yo'qmikan, nega ketgandu? Men uningga yolg'andim. Cho'ng opamning singlisi soyizga mangmoqchi edi. Balki shuni uzatqili ketdimikin dedim. Siz qo'shnilardan so'rab yiqing. Oshqushni tashlab ketdimikin, qachon keladi? O'qishib yiqing. Men yugurib qo'shnimizning uyiga kirdim. Zeynus opay mashinada rishilya ishlayotgan ekan. Qandaq ahvoling singlim? Yuqori o't deb oldimga kelib meni o'rindiqqa boshladi. Men salomlashib bo'lib, cho'ng opamlarga kelgan edim, uyda yo'q ekan. Siz nega ketganligini bilamsiz deb so'radim. Ular Gongshida mahalla yig'ini bo'pti ekan, shu yerga kirib ketgan edi. 5 minut kutsangiz ular qaytib keldi deb javob berdi Zeynus opay. Men xo'shlashib qaytib chiqib Umarjonga cho'ng opam singlisini uzatqili ketibdim. Kechda qaytib keldi deydi dedim. Umarjon soatiga qarab qo'yib, undaq bo'lsa, hozir soat 10 bo'ldi. Cho'ng dadingiz tushlik tomoqqa kelar balki, bir oz kutib vaqayli. Yo'q, cho'ng dadam tomoqni idorasida yeydi. Soat 5-6larda keladi dedim. Umarjon bir oz o'ynab turib qilib, undaq bo'lsa qaytayli. Kech soat 5lar bilan men sizni chaqiray. Shu chaqda birga kelayli deb maktabga qaytdik. Men yotoqqa kirib, chopinimni yechib, platiya kostyum shaklidagi astarsiz kiyimni kiydim. Yanchiqimga avtobus bileti uchun pul va uyning oshqushini ilib doktorxonaga ketdim. Men tushlik orom elish vaqtida u materiallarni ko'ydirib yetishim kerak. Uningdan boshqa vaqtda mumkin emas. Agar bu vaqtda kech qolsam, endi butunlay kech qolaman. Bu odam uyni ko'rib oldi. Menga demay o'zi kelib maylicha oqtirib o'zi ilib ketishni o'ylayotgandir. Shuning uchun men uningga cho'ng dadamning uyidagi sandiqda deb yolg'on aytib qo'ygan edim. Men qandoqla bo'lmasin, uningdan baldur berib, ishimni bajarmasam, bu vaqtdan qolsa kech bo'ladi deb ko'nglim aldirab turadi. Doktorxonaga kirsam soat 11dan 20 minut o'tibdi. Men kirib xolatimni kiygicha bizning muallimimizmi qaytib keldi va meni ko'rib, "Sening karvatonga bir og'riq keldi. Uni tekshirib, diagnoz qo'yib, davolash usullarini, diqqat qilishga tegishli ishlarni hamda suydik, qon tekshirish deganlarning hammasini o'zing qilib, kasalni o'zing davolab chiqsan, hamda kasal tarixini yaxshi yozib chiqqan. Musha kasal sana imtihon bo'ladi, diqqat qil" dedi. Voy xudoyim-ey, menimga hech narsa tushmayotganda buni qanday qilaman deb ichimda o'ynab turib qoldim va yana tezlik bilan ortiq hamni qo'yaychu deb tekshirish saymonlarini ilib kasal tarafga qarab mangdim. Kasal bir yosh xansu ayol ekan. Ahvoli xeyli og'ir edi. Badan harorati bakmi yuqori bo'lib, qizib ketgan ekan. O'zining gap qilgudek holim yo'q. Injiqlab o'ltiradi. Kirib og'riq tarixini so'rashga boshladim. U qiynalib aran javob berib uning shuncha qiynalib so'zligiga yarasha uning so'zi qulqimga kirsa nimaday? U so'zlab bo'lgandan keyin o'ylasam, menimda hech narsa yo'q. Qayta so'rdim. U yana so'zladi. Ko'zim birdan soatda edi. Yana menimga ololmay tursam, oxiri o'zi ig'iz ochdi. Doktor mening faqat holim yo'q dedi. Soatga qarsam 12ga 20 minut qoldi. Minutlar tez o'tib kasalga tegicha diagnoz qo'ymadim. Oxiri oram taslikda menimni bir yerga yig'ib kasalga diagnoz qo'ydim. U ayol o'tkir böğrek yalliq edi. Men og'riqqa "Sen hozir dam ol, dora va davolash to'g'risida sestralarga topshiraman" deb chiqib ketdim.
Soatga qarasam 12ga 10 minut qapti. Og'riqqa beriladigan dori va taomlarni yezib qo'yib, qon va suydikini tekshirishga buyurib qo'yib, o'zim ichki kasallar zalini bo'ylab minib, bolalar bo'limining tez ko'rish bo'limiga chiqib, eshikning oldida xaltimni yeshib, palampay ostiga tiqib qo'yib, doktorxonaning oldiga chiqdim. Cho'ng darvozaning oldida baxtimga yarasha bir avtobus turgan ekan. Yugurib avtobusga chiqib o'ltirdim. Qarasam menga tonish bo'lmagan so'roq ustilda o'ltirgan Xansu avtobusda o'ltirdi. Voy xudoyim-ey, qanday qilaman deb avtobusning o'rindiqiga beshimni qo'yib o'ltirib oldim. Men oldirgan siri avtobus mangmayotdi. Yuragim dipildab so'qib, qaysi tarafdan kelib meni tush deb so'rab ketadi degan o'y bilan butun bedenim jug'ildab o'ltiradi. Yenimga bir odam kelsa, meni tutqili keldimikin deb yuragim jig'ildaydi. Avtobusmi qo'zg'aldi. Men oldirgan siri avtobus oldirmagandek bilinadi. Oxiri Beymingga yetib keldik. Heliqi men ansirgan Xansu men oqshom ko'rgan so'roqchi emaskan. Beymingga kelganda tushib qoldi. Deb beshimni ko'tarib o'ltirdim. Qo'rqqanga qo'sh ko'rinibdi, quyrug'i bilan besh ko'rinibdi degandek avtobusga chiqqanligi Xansu shu oqshomgi Xansuga o'xshaydi. Vaqtimga qarshi avtobus Beymingga kelganda 15 minut to'xtab dam olishga turdi. Men oldirib taqildab ketib boratdim. Oldirgan siri vaqtning o'tmagimi tas bilinadi. Ichim titildab avtobusdan tushib, avtobusni ishtirib mang'im keldi. Şoförga çapsan mang deb vaqirg'um keldi. Atrofdagi hamma narsa mening ko'zimga ko'rinmayotdi. Butun kallamda shu materiallarning ishila bor edi. Atrofimdagi narsalar menga xo'sh yoqmaydi. Biz Beymingda turganda Guantingning heliqi jip mashinasi shahar tarafga qarab kirib ketdi. Abla, bular bizning uyga qarab ketyotdi. Tushlik dam olish vaqtida cho'ng dadisi kelganga ulgurib borayli deb ketyotdi. Endi qanday qilaman? Ulguramadim deb ko'nglim yerim bo'lib ketdi. Endi borsam bo'larmi, bormasam bo'larmi? Agar men borganda ular bor bo'lib qolsa, ish yomoniga chiqadi. Bizninkilarning ishini ig'ilib etishi mumkin. Balki ular hamma narsani qattiq aqtirib materiallarni tepib olishi mumkin. Hergiz kaynimga yanmayman. Mushu ishni bitirmay tashlab qo'yishga bo'lmaydi. Balki Guantingning mashinasi boshqa yerga bordigandi degan xiyol bilan yana ko'nglimni tinchlantirdim. Avtobus qo'zg'aldi. Men ashundoq turli xiyollar bilan o'ltirib kitobxonaning oldiga kelib qolganimni bilmay qaptiman. Avtobusdan tushib oldi kaynimga qaramasdan cho'ng ko'chada yugurdim-da bizning hovli darvozasi oldiga keldim. Deganda Guantingning qora jip mashinasi bizning eshik oldida turadi. Allah xudo, bular keptida deb mashina yenida to'xtadim va ichiga qaradim. Hech kim yo'q edi. Bular uyda o'xshaydi deb o'yladim-da, nima ko'rsam ko'rdim bo'ldi deb qo'riqqa yugurib kirsam, cho'ng opam namoz o'qish uchun hovlining o'tirsida tahorat elib o'tiradi. Ko'zlarimga ishonmasdan turib qoldim. Cho'ng opam xotir jamolda. Kel bolam, uyga kir deb salomlashib. Uyda birsi bormi? Cho'ng opa, men uyga qaradim. Yo'q, birasi kelmoqchimidi deb so'radi cho'ng opam ajablanib. Deb tinchlandim va kichik darvozasini yepib qulib soldim va cho'ng opamga topildim. Kim kelsimi eshikni ochmang. Men o'zim ichib beraman. O'zimning uyidan bir narsa olmoqchi edim. Men ilib bo'lguncha birsi kirib qolmasin deyman dedim-da, shu hamon o'zimizning ombar uyining eshigini ochdim. Cho'ng opammi menmi bir oz ko'mir ilib olay deb dos ko'tarib men bilan birga kirdi. Men narsalarni shundoq oldirash oldim. Heliqi 4-sinf o'qish kitobidagi Xinjiang tarixi va tashviqot varaqini yezish uchun olgan qora bosma qog'ozni ham bayroqning belgisini elib tashlab, quruq latini bir tarafga elib qo'yib, bir bayroqni xotira uchun o'zim saqlayman deb ichimga tiqib qo'ydim. Qolgan partiya programmasi, qasamnomini va xuloslab yezib chiqqan Sharqiy Turkiston tarixi va Malika Turnisa men uchimizning ko'chirib chiqqan Xinjiang tarixi va yana boshqa bir necha materiallarni elib uyga kirsam, o'choqda o't qip-qizil bo'lib, kuyib tavlanib turgan ekan. Qo'limdagi
elib chiqqan bütün materiallarni o'tqa selvatdim. Köyüp bo'lg'icha qarab turib, o't tavlug'uchi bilan kulni ko'lab, turxundan chiqib ketgicha qarab turdim. O't guldirlab bütün materiallarni ko'ydirib, turxundan sümürüp elib chiqib yo'q qildi. Shuncha vaqtdan beri zo'r umidlar bilan yozgan materiallarimiz 1 minut ichida kuyib yo'q bo'ldi. İçimde yo'qotish hasrati yandi. Yana bir tarafdan ularga materiallarni bermasdan ular olg'ili kelgan shu vaqt oraliqida kuydirib yo'q qilgani meni yengil qildi. Ablikimning yozgan bir necha she'rlari va Abdulaziz Mahsumning turmida yozgan she'rlar to'plamini og'zi kichik bir botulkaga selib, og'zini ching etib, uyning o'tirsidagi o'rg'a tashlab ustiga to'pi to'kib ko'miyotdim. Endi bu yerdan chapsan chiqib ketishim kerak, chunki mashinadagilar kelib qelishi mumkin edi. Cho'ng opam ko'mir to'shish bilan avara bo'lib, mening nima qilib, nima ilib yurganimni bilmay qoldi va mening mangay deb turganimni ko'rib, tamoq yeb ket deb zo'rladi. Men oldirayman cho'ng opa. Rahmat, bugun soat 5 bilan yana kelamiz. Shu vaqtda siz mening tushda kelib ketganimni aytmang. Ular kelganda meni ko'rmagandek bo'lib, ahvol so'rab, "Atigan kelgan ekansan, men yo'q bo'lib qoptiman. Qo'shnilar shundaq dedi eding. Bizni tekshiryotdi. Qo'rqibmi ketmang, lekin mening kelganligimni hargiz demang. O'zingizga yaxshi emas" deb qo'rqitib qo'yib, xo'shlashib chiqib ketdim. Eshik oldiga chiqsam, mashina yana shu yerda turibdi. Ichida yana odam yo'q. Allohga shukr, ishim o'ngdan keldi. Xudoy menga yordam qildi. Ishimni bejarib oldim deb ko'nglim aromiga tushdi. Lekin hech qanday kishi ko'rinmasdan darhol qaytib ketish kerak edi. Cho'ng ko'chada yugurgan peti avtobus bekatiga qarab ketdim. Ko'chadagi kishilarning mening yugurganimga qarab, "Voy, bu qizga nima bo'lgandi? Ko'chada yugurib ketyapti" desa, ba'zilar "Bek oldirashqu" deb qoldi. Chunki bizning madaniyatimizda cho'ng ko'chada menga o'xshash qizlarning yugurishi g'alati ish edi. Hech kim unda qilmaydi, uyat bilinadi. Shunga men yugurib kishilarning diqqatini buzdim. Avtobus bekatiga kelib o'chratib turgan bir ayolga, "Sizning kayningizda men bor. Men bu do'kondan bir narsa ilib olay" deb bekatning yonidagi do'konning ichiga kirib, o'zimni daldiga ilib, do'konning derisidan qarab, avtobusning kelishini kutib turdim. Do'konchi Hanzu "Osma olamsan" deb yugurib kelib bir qancha bog'lam osma ko'tarib chiqdi. Chunki men qizlarga har vaqt mushu do'kondan osma olg'ash baratdim. "Men hozir osma olmayman, rahmat. Ikkinchi qitim kelganda olay. Men hozir boshqa bir yerga boraman" debla so'zimni tugatmasdan avtobusning kelganini ko'rib, oldirabla xo'shlashib chiqib ketdim. Baxtimga yarasha avtobus cho'ng ko'rikcha to'xtamay mangdigan bo'ldi. Do'stlik saroyining udulga kelganda boyiqi Go'antingning mashinasi maktabga qarab ushqandek yurib ketdi. Men bular o'zlaricha mahalla jo'rillariga aytib ko'rimiz degicha men chaqqan chiqdim. Har qachon kirsa mening sanduqim cho'ng dadamning uyida bo'lmasdan, o'zimizning ombar uyimiz borligini bilib, ishini ochay desa, oshqish yo'q. Ishini buzib kirmoqchi bo'lsa-mu, palto bilanmi buzolmaydi. Chunki eshik qalin, qattiq yog'ochdan yasalgan bo'lib, ikki bo'yidan to'mir baldoq bilan taqab yo'g'on qulub selingan. Bu qulub ko'ni zamonda selingan qulub bo'lg'achqa, hech qanday oshqish tushmaydi va osonlikcha urib sundirg'ili va buzg'ili bo'lmaydi. Shunga ular amalsiz oshqish olg'ili ketyapti deb o'yladim. Avtobusdan maktab oldiga tushmasdan o'tib ketib, doktorxona oldiga berib tushdim. Atrofda hech kim ko'rinmaydi. Bolalar bo'limining orqa eshigidan kirib, palampay ostiga tiqib qo'ygan xolatimni kiyib, kitobimni ko'tarib, yotoq tarafga qarab ketyapsam, oldimga Nusrat uchradi. "Nerede yursan, seni izlamagan yerimiz qolmadi. Maktabda seni izlab chopmagan odam yo'q. Bormagan yer qolmadi. Nega ketding?" "Ha, shundoq bo'lib ketdimi? Men hech yerga ketmadim. Laboratoriyada yangi kelgan kasalning tekshirishini qildim. Men nimaga kerak bo'lib qoldim? Nima shuncha ansirab ketdinglar?" deb so'radim, kulib turib. "Rost, u yer bizning esimizga kelmabdi. Hamma yerni izlabdik. Kadrlargacha seni izlab chiqib ketding. Men sizlarning bunchalar izlab ketishinglarni o'ylamay, laboratoriyada tekshirish bilan o'ltirib ketibdiman.
Uni bilgan bo'lsam, baldur qaytar ekanman. Qo'rsqim oshmasa qaytish esimga kelmas edi. Nima ish bor? Mening qo'rsqim bek ichib ketdi. Tamoq yeb olay-a. Men yotoqqa kirib ketdim. Yotoqda Shamshi Jamol bor ekan. Men eshikdan kirishim bilan "Jinim Suyun, qayerga ketding? Seni bek izlab ketdi. Sening beshingga bir bola keldimikin deb ansirab ketdim" dedi. Men uningga bo'lgan ahvollarni qisqacha aytib berdim. U sakrab tushib meni quchoqlab oldi. "Vey, qanday qo'rqmay qolding? Sen ajoyibsan-ku. Xuddi kinolardagi qahramon qizlardek qilibsan. Jinim do'stim, sendan bek ansirayman. Seni elib ketib qolsa qanday qilamiz? Shuni o'ylasam yuragim og'riydi" deb yig'lab yiqib ketdi. Zalda birisining kelayotgan oyoq ovozi anglandi. Biz jim bo'lishdik. Shamshi Jamol ko'z yoshini surtib ulgurdi. Men ustal ustidagi manga deb akirib qo'ygan mayliq sho'rpa bilan nonni yegan bo'lib, qo'shiq tutib o'ltirdim. Rostini aytganda qo'sqim toza oshgan edi. Ishini urib Nusrat kirib keldi. "Seni tomoqdan kirib yesin" deydi. Tomoqni kirib yesin deydi. Uyning oshqushini elib chiqsin dedi. "Oshqushni unutib qolma" deb taplab qo'ydi. Men ichimda kuldim. Ko'zimning quyruqida Shamshi Jamolga qarab, ko'zimni qisib qo'yib chiqib ketdim. "Ular seni darvoza oldida kutib turadi" dedi. Men maktab darvoza oldiga chiqsam, heliqi Guantingning qora mashinasi eshik oldida turibdi. Men mashinaning oldiga kelishim bilan mashinaning eshigi ochildi. Men kirib o'tirdim. Mashina uchqandek shaharga qarab menib ketdi. Mashinaning ichida 6 xansa o'tiradi. Men birnimi tonimaydim. Menmi gap qilmadim. Ularmi zuvan surmadi. Ular mendan uying qayerda debmi so'ramasdan, uddul bizning uyning eshigi oldiga kelib to'xtadi. Mashinaning 4 eshigini ochib, hammamiz tangla mashinadan tushdik. Ular oldi keyniga qaramasdan uddul uyga qarab mangdi. Biz hoyliq kirib kelishimiz bilan tang Umarjon boshliq bir turkum odamlar yugurib chiqdi. Men xotirjam, erkin holda kulimsirab kirib keldim. Cho'ng opamni texmi qo'rqib ketmasin deb o'zimni erkin xotirjam tutib, kulimsirgan qiyofatda salomlashdim. Cho'ng opam chiroylari sarg'ayib qo'rqqan holda "Qandoq bolam, yaxshimisan? Atiyan kelgan vaqtingda men yo'q bo'lib qoptiman" deb men o'rgatgan so'zlarni deb chiqdi va oxirida "Nima qilib yursan jinim bolam" deb yig'lab ketdi. Cho'ng opamning yig'isiga yuragim og'rib tursimi, hech narsa deya olmadim. Udul bizning kichik uyning eshigiga kelib, eshikni ochdim. Heliqi 10 necha odam hammasi yugurishib kirib kelishdi. Men boya hozirlab qo'ygan bayroq latisi va kitobni, qora qog'ozlarni berdim. "Mushulma boshqa materiallar tashkilotning rasmiy bayrog'ini" deb tovlab hayva qildi Umarjon. Buningdan 2 oy burun ko'ydirib o'tgan hech narsa yo'q. Menda hozir bor narsa shu. Bu kitob mening boshlang'ich maktabdagi o'qish kitobim. Bu magazindan olgan qora qog'oz, bu bo'yoqning birsi, belgisini shu vaqtda elib yirtib o'tgan, dedim men xotirjam qiyofatda bilan. Hammasi bir-birsiga qarab g'udirab so'zlashdi. "Bayroqni 2 degan edi, yana bir qani" deb so'radi. Bir xanzu. O'zi xili salobatlik bir xanzu uyni oqtirishga buyruq qilgandan keyin cho'ng oqtirish boshlandi. Uyning ichidagi butun narsalarni ichib oqtirib tutvatdi. Uydagi yo'g'on 4 sanduq, yog'och sanduq, qisqasi ular oqtirmagan narsa qolmadi. Faqat uyning o'tirsidagi o'rug'i tushib ko'rmadi, lekin kelib engishib qarab qo'yatdi. Ular kelib o'rug'i engishib qaragan sari yuragim jiqlatdi. Oblikimning she'ri mayli, lekin turmada yotgan Abdulaziz Maqsumning turmadan chiqarib bergan she'ri xatarlik. Uni ko'rib qolsa cho'ng ish bo'ladi. Ularga chandurib qo'ymaslik uchun u tarafga bir qitim qarab qo'ymadim. 1 soatdan ortiq vaqt oqtirish qilib, hech narsa topolmagandan keyin u uydan qaytib chiqmoqchi bo'ldi. Men ularga "Sandiqni ko'tirish beringlar, men ko'tira olmayman" deb sandiqni ularga ko'tirgizib, eshikni taqab chiqdim. U kitob bayroqlarni elib uyga kirdi. Bütün narsalarni ichib, bir-biridan sanab chiqdi. Mashina bilan tekshirib bo'lgandan keyin yo'g'on sumkaning ichiga selib, og'zini qulflab, hammamiz uydan chiqdik. Eshik oldidagi qora jip mashinaga 15 odam qisilib sig'dik. Bir necha odam darvoza oldida ular bilan xo'shlashib turib qoldi. Bular mahalla boshliqlari yoki mahalla soqchilari o'xshaydi deb o'yladim. Mashina Udul Guantingning oldiga berib to'xtadi.
Машинadagilar yo'g'on sumkani ko'tarib, xuddi cho'ng narsa topgandek guldirlashib, go'ngantengning ichiga kirib ketdi. Mashinada men yolg'iz o'ltirib qoldim. Bir g'azadan keyin ular qaytib chiqdi. Biz 8 qavatlik binoning oldi Basing Daluga kelganda, ular meni mashinadan tushirib qo'yib, o'zlari maktabga kirib ketdi. Men maktabning oldiga kelganda, maktabdan qaytib chiqayotgan Zaynura bilan uchrashib qoldik. Zaynura bundan 2 hafta burun Xinjiang institutining matematika o'qituvchisi Murat bilan to'y qilgan edi. Shu vaqtlar Sovet grajdanlarini chegaradan majburiy qo'g'lab chiqarayotgan mezgil bo'lg'achqa Muratlarning oilasimi Sovet grajdani bo'lganlikdan chegaradan chiqib ketish qag'isi kelganligidan mushu haftada chiqib ketish kerak ekan. Shuning uchun Zaynura maktabdan qonunsiz to'y qildi deb qo'g'langan edi. Shu rasmiyat qog'ozlari bejirish uchun maktabga kelgan ekan. Ishlarini bitirib chiqqanda biz uchrashib qoldik. Biz u yerda bir haza paranglashib turib qoldik. Men uningga Malikaning adresini berdim. U yerga borgandan keyin Malikani izlab, bizning ishimiz haqida Malikaga aytib qo'ygin. Bizga xat yozmasin. Bizning taqdirimiz qanday bo'ladi, u bizga noma'lum. Har holda yaxshi ish yo'q. Sen bilanmi xo'shlashib, uzdib qo'ya olmaydigan o'xshayman. Biz o'tir maktabdan tortib to hozirgacha bir partada o'tirib o'qib, qarindoshlardek o'tgan edik. Mening seni ko'nglimdagidek uzdib qo'yg'im bor edi, lekin o'zing bilasan, mening amalim qancha. Biz xo'shlashdik. Shu xo'shlashgan petim men uni ikkinchi ko'midim. Kashdan muzokaraga chiqmadim. Yotoqda o'tiratdim. Biz bilan praktikada bir guruhga bo'lgan Jinhua ismli Shanxaylik qiz kirib keldi. Bugun ketdim, dars ustida Ahmad to'xti, o'shidan ketib qoldi. Doktorlar kelib o'kol qo'yib, bir qancha vaqt yotqizgandan keyin o'shiq keldi. 2 doktor yo'lab aran yotiqiga olib qo'ydi. Bək yaman ağırıb qapdı, deb içini ağırtıb ketdi. Ahmad akaning nervisiga qattiq ta'sir qilgan o'xshaydi, deb o'yladim. Burun biz Ahmad aka pash qildimikin deb gumon qilib yurgan edik. Qaraganda Ahmad aka pash qilmagan o'xshaydi. Amsa u kimdi? 19 aprel. Ertaganda doktorxonaga borsam, ma'lum menga sen endi ishki kasalliklar 1-bo'limiga berib, praktika qil. Seni shu yoqqa yo'tkidik dedim. Men kitoblarimni elib hozirlandim. Shu arada Ahmad aka rangi sarg'aygan, ko'zlari ichiga kirgan, o'zi shundoq o'ruqlagan bo'lib, jiddiy kayfiyat bilan kirib keldi va mening kitoblarni yig'ishtirayotganimni ko'rib, "Siz nega borsiz?" deb hayron bo'lib so'radi. Meni ishki kasalliklar 1-bo'limiga o'tkapti. Shu yerga bormoqchi bo'lib turgan edim. Ha, balki bizni til biriktirib oldi deb o'ylagan bo'lsa kerak, dedi. Men kitoblarimni ko'tarib mangdim. Palampaydan tushib ketyotsam, Ahmad akam meni chaqirdi. To'xtab turing. Men Maryamga bir parcha xat yozib bersam, bizni qo'lga elib ketgandan keyin pochtadan silib etarsizmi? Siz qiz bola bo'lg'ach, balki sizni qo'lga olmas, dedi. Mayli yozib bering. Ketmay qolsam silib etarman, dedim. Undaq bo'lsa, siz mushu joyda kutib turing. Men hozirla yezib chiqaman, deginicha yugurib ishxonaga kirib ketdi. Men zalning o'tirsida xeyligacha kutdim, kelmadi. Mening u yerda kutib turganimni ko'rgan bir xansa doktor ayol ishxonasidan chiqib, "Bu yerda nima qilib yuriysan? Bu yoqqa kel", deb meni ishki bo'limining 1-palata ishxonasiga boshlab kirdi. Butun doktor sestralarga biz to'g'riliq xabar qilib bo'lgan bo'lsa kerak. Sirtqa chiqsam, nega borsan deb hamma ishimga diqqat bilan kuzat qilib, ortiq menishimga yo'l qo'ymadi. Bizni rejimga olgan o'xshaydi deb o'yladim. Shuning bilan Ahmad akaning xetini elish mumkin bo'lmadi. Tushdan keyin ishxonada bir kasalning tarixini yezib o'tiratdim. Eshikdan birisi kirib, "Seni sirtda birisi chaqiryotdi", dedi. Men chiqsam, ma'muriyat ishxonasining bir kadri kelib turibdi. "Sizni maktab mudiri chaqirdi", dedi. Men xalatlarimni yechib, mudiriyat ishxonasiga kirib bordim. Men bu ishxonaga maktabga kirgandan beri 2-chi qitim kirishim edi. Ishxona ozoda, pokiz, yo'riq edi. Yangi chiroyli qizil gilam selingan, yumshoq o'rindiqlar qo'yilgan, chiroyli ustallarning
Rədlik tizilgan bu bölümüdə Tang Yenjang, Ding Shuji, Ma'arif boshqarma bölümünün başlığı, tərcüman Xanzu ayal və yana mən tanımaydigan ikki Xanzu kadr бар edi. Mən kiribla ular ko'rsatgan yumshoq o'rindiqqa o'tirdim. Ular meni yumshoq siliq muomala bilan qarshi oldi. Ding Shuji dastlab gap boshladi. Maktabdagi bütün bolalar mening bolalarim. Men maktab rahbari sübtim bilan ham bir ona bo'lish salohiyatim bilan sen bilan so'zlashishni maqsad qildim. Sen texi yosh ham qiz bolasan. Sen istiqbol, kelajagingni o'yla. Ota-onangni o'yla. Anglasak, sening kichik huquqlaring bor ekan. Shularning baxtini o'yla. Tarixingga dog' tushirib olding. Endi uni yuyishing kerak. Sen hozir hech narsani uqmayotsan. Keyin pushaymon qilsan. Biz seni alayda vaqtimizni chiqarib, o'ltirib, chaqirtib, seni patqaqdan qutuldirayli devatimiz. Sen o'z maydoningga qayt. Ablizning kelib chiqishi zo'migar, pomishchik sinipi. Albatta, bizning dushmanlarimiz shunda quturaydi. Lekin eng oxiri halok bo'ldi. O'z beshini yeydi, dedi. Bechara abizni qo'lga oldiga o'xshaydi deb ko'nglim g'ash bo'ldi. Ding Shuji yana so'zini davomlashtirdi. Bultur pash bo'lgan tashkilotga da qozoq o'quvchilarining ichida Oljanxon ismli bir qiz bor edi. Uni sen bilasan, u qiz ularga qo'shilgan edi. Keyin u o'zi haqiqatga qaytib barliq narsani pash qilib xizmat ko'rsatgan edi. Biz uningga cancel qildik. U bizning so'zimizga quloq solgan edi. Yomon bo'lmadi. Hozir o'zi maktabda o'qiyotdi. Agar sen tashkilotning maxfiyatini pash qilsang, biz sana cancel qilamiz. O'qish fursatiga ega bo'lsan. Agar yaxshi pash qilsang, mukofotni beramiz. Sen bizga tashkilotning orqa tirkini pash qil. Ular kimlar nerede? Deb savol nazari bilan mendan javob kutib men qaradi. Bizda hech qanday orqa tirak yo'q deb javob berdim. Ular ochiqlandi. Tang Yenjang, orqa tirak bo'lmasa, o'quvchilar bundaq tashkilot qurib chiqolmaydi. Sen yo'shirib qolalayman deb ham xiyol qilma. Baribir oshkorlandi. Xalq dushmanlari qancha quturg'ini bilan bizning qo'limizga tushidi. Uningdan ko'ra o'z istiqbolingni o'yla. To'g'ri yo'lda mang. Kapitalizm yo'lda mangsang, xurofotlikqa cho'nqur petib vayron bo'lsan. Sotsializm yo'lda mangsang, undaq bundaq yaxshi degandek nurg'un afzalliklarni so'zlab chiqib oxirida bizning so'zimizdan qanday ta'sirotga kelding, qanday o'ylaysan, tashkilotning orqa tergini pash qil. Sana eng yaxshi chiqish yo'li shu, dedi. Men yana desam, bizning orqa terkimiz yo'q. Mening u izim, bu izim bilan chotiqim yo'q. Xalq turmushiga qaysi izim payliq bo'lsa, o'zlari shu yo'lni tanlaydi, dedim. Ular bir-birsiga qarshib qoldi. Ondan Ding Shuji menga qarab, yaxshi, chiqib orom ol, dedi.